Assalomu alaykum, qadrdon obunachilarimiz, Hilolning o'z YouTube kanalini ashaddiy muxlislari. Mana bugun sizlarga talab va takliflarga ko'ra ot anjomlarini videolarini taqlayapman. Ko'plar aytdi, Hilolning iloji bo'lsa ot anjomlaridan narx-navosini tayyorla degandi. Mana bugun Samarqand viloyati Registon maydonida Sayfulla akamizda mana shunaqangi otni jihozlar bilan shug'ullanadigan o'zining sexchasi bor ekan, keldim. Mana videolardan taqladik. Xudo xolasa sizlarga yoqadi degan umiddamiz. Yaxshi egarlardan, yaxshi qamchilardan, naxnavolar bilan otga nima kerak bo'ladigan bo'lsa, hamma jihozlardan taxladik mana. Chiroyli nimalarimiz, qamchilarimiz. Like bosasizlar, qo'ldan kelgancha gruppalarga tarqatasiz. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat sizlarga. Mana sizlarni talab va takliflarga ko'ra videoni chiqaryapman qo'limdan kelgancha. Sizlar ham faqat podishkada bo'lasizlar. Ayamasdan undan kelgancha yana kimda talab va takliflari bo'lsa, kommentariyada yozsalaringiz, hammasiga e'tibor berib, javob qaytarib, chiroyli qo'ldan kelgancha videolar taqlab beraman. Rahmat e'tiborlaringiz uchun. Yanagi videolarda ko'rishguncha xayrlashib qolamiz. Qani videoni tomosha qilishda davom etingizlar. Assalomu alaykum aziz YouTube kuzatuvchilari. Mana bugun Hiloliddin akamiz kelib, ot anjomlar to'g'risida video chiqaramiz deganlarga mana bugun ot anjomlar to'g'risida video chiqaramiz. Bizning manzil Samarqand shahar Registon maydonidan. Bugun mana ot anjomlar to'g'risida barcha anjomlarni narxidan, nimasidan, katta kichik razmeridan boshlab tushuntirib berib o'tamiz. Boshlanishiga egarlardan boshlaymiz. Bizde egarlarımız paylangan egar. Ana bizde paylangan egarımız. Egarımızın narxı bu 1 milyon so'm. 2 marta paylangan. 2 marta paylangan egar. Luboy otga to'g'ri keladi. Yog'ochi qoratoldan bo'lgan. Ustidan 2 marta pay qilingan. Novqa egari mana shu. Bu egarimiz lubo otga to'g'ri keladi. Buni ham katta kichik razmerlari bor. Katta otlarga ham to'g'ri keladigani bor, o'rtacha otlarga ham to'g'ri keladigani bor. Keyin buni poni otlarga ham kichkinaroq razmerlari bor bizda. Egarlarimizning soni ko'p, har xil egarlarimiz bor. Zakazga ham qarab, chiqollatib, chiroyli qilib chiqarib beraveramiz. Mana shunday egarlar, paylangan egar. Luboy otga to'g'ri keladi, to'g'ri kelmasa almashtirib beramiz. To otga tushguncha almashtirib beramiz. Agar kimda singan egar bo'lsa, telefon qilib murojaat qilsalar, mana shunday remont qilib beriladi. Mana paylangan egar. Mana shunday mana remont qilib beriladi. Paylangan egar, kimda singan egar bo'lsa, mana shu egarimiz 5 yil xizmat qilib singan. Buni biz yana remont qilganmiz. Buni nasib bo'lsa bu yana 5 yil xizmat qiladi. Mana shu egarimiz. Keyin bizda qirg'iz egar, urus egarlarimiz bor. Mana bizda qirg'iz, qazoq egarlari bular. Bularning narxi 700 ming so'm. Mana bu egarimiz 700 ming so'm. Bu shu qirg'iz, qazoq egarlardan, shu tomonlardan kelgan bu egarimiz. Ko'pchilik qirg'iz egarlar bormi deyishadi. Shunga mana shu egarimiz bular narxi 700 ming so'm kelishtirib beriladi. Mana bu egarimiz esa 550 ming so'm urus egar. Bu egarimiz kelishtirib beriladi. Buni narxi 550 ming so'm. Buni o'zini yostiqchasi bor. Bunda yostiqcha qo'yilmaydi. Bu minib yurishga yaxshi. Uloq ko'pkariga bo'lmaydi bu. Uloq ko'pkariga paylangan egar yaxshi. Bu egarimiz faqat minib yurishga. Keyin bizda qizil rangda bo'yalgan egarlarimiz bor. Mana qizil rangda bo'yalgan egarlarimiz, qizil rangda bo'yalgan, bu ham paylangan egar. Buni ham ikki xili bor, 700 mingligi bor, 1 millionligi bor. 700 ming so'mligi bir marta paylangan, 1 millionligi ikki marta paylangan egarimiz. Telefon qilib murojaat qilsalar, kelishtirib, chiroyli qilib chiqarib beraveramiz. Mana shu egarlarimiz. Keyin bizda paylangan egarni chixollangani bor. Mana.
chixollangani koreshnevi rangda qalin terida chixol qilingan. Bu egarimizning narxi 1 million 400 ming so'm kelishtirib beramiz. Telefon qilib murojaat qilsalar, mana taglarigacha polni yopilgan. Ko'pchilik tagi nimaga yopilmagan dedi. Shuning uchun biz polni tagini yopganmiz. Ha, shu egarimiz chixollangan. Bu egarimizni qora rangi ham bor. Mana. Chixolni qora rangi. Buni ham kimda qiziq bo'lsa telefon qilib murojaat qilsalar, narxi 1 million 400 ming so'm kelishtirib beriladi. Mana shu egarimiz. Keyin bizda suvenir egarchilarimiz bor. Mana shunday mashinaning ichida ko'pchilik polvonlar mashinamizning ichida kichkina narsalar bormi, bironta yasab berasizmi deganlarga mana shunday egarlarimiz ham bor mana. Mana egarlarimiz kichkina bir qarich uzunligi chista paylangan egar. Mana shu egarlarimiz. To'qim telpakdan boshlaymiz-da. Endi hozirgi nimamizda etik. Mana etigimiz narxi 900 ming so'm. Narxi 900 ming so'm, mana shu sariq koreshnevi rangda etigimiz, bular charmdan ishlangan. Bular narxi 900 ming so'm kelishtirib beriladi. Buni ham любой razmerlari bor bizda, kelishtirib beriladi. Bular 900 ming so'm. Mana bu etigimiz 450 ming so'm. Tizadan pasti. Mana bo'yi kaltasi. Buni ham har xil razmerlari bor. Telefon qilib murojaat qilsalar, zakazga ham katta, kichik razmer top beramiz. Buni narxi nima qilib? Mana bu etigimiz bo'yi uzuni. Buni etigimizning narxi 550 ming mana bu. Mana Mustang deb yozilgan ekan etigimizga. Etik Mustang yozilgan. Buni ham mana katta, kichik razmerlari har xili bor. Bular 500 ming so'm kelishtirib beriladi. Mana shu etiklarimiz. Bizda har xil etiklar bor. Keyin buni ichida etikni zashniklari bor mana. Etikni zashniklari 3 xil. Bu eng arzoni. Bu 70 ming. Etikni zashniki bu 70 ming. Mana bunisi esa ichida plastmas qo'yilgani. Buni narxi 160 ming so'm. Bu eng zo'ri. O'rtacharog'i 120 ming. 3 xili bor bizda. Etikni ichida mana shunday turadi. Bu mana bu yerda plastmas qo'yilgan oyoqqa zashitasi uchun baquvat qilib mana shu etigimizniki. Keyin bizda mana terlatmalar bor. Terlatmalar 45 ming, 55 ming, 35 mingdan 65 minggacha terlatmalar bor. Mana shu terlatmalarimiz. Keyin to'qimlarimiz. Bizda to'qimlar boshlanadi. Mana shu to'qimimiz 170 ming o'zi qo'lda tikilgan, qo'l mehnati 170 ming mana shu to'qimimizning o'zi 170 ming. Endi hozir qimmatidan boshlayapmiz. Prostoyi bor. Mana bu prostoyi esa 80 ming o'zi. To'qimning o'zi 80 ming so'm. Keyin bizda mana bu to'qimimiz 120 ming, 100 ming so'm har xillari bor. Qora rangi bor, ko'k rangi bor, qizil rangi bor. Mana qora rangi. Qora, ko'k, qizil, yashil har xil ranglari bor. Kelishtirib chiroyli qilib chiqarib beraveramiz. Yostiqchalari ham bor bularni. Mana. Bizda keyin mana telpaklar. Telpaklarimiz 85 ming, 80 ming katta kichik razmerda telpaklarimiz bor. Kelishtirib beraveramiz telpaklarimizni. Mana bizda boshqacha ranglari bor mana. Qora rangi bor. Ko'k rangi bor mana telpagimiz ko'k rangi. Keyin bizda hozir
qilganmiz. Mana telpaklarimiz qizil, ko'k, qora rangda bor. Ularni ham kelishtirib beramiz. Keyin bizda mana bunday ko'pkariga kiyiladigan mana bunday endi boshni himoya qilish uchun, ha, boshni himoya qilish uchun endi kiyib ko'rsatamiz endi. Hozir ko'pchilik so'ragan narsa o'zi bu sotuvda nima qilib yangilik qildik. Buni mana ko'rsatamiz, mana shunday bo'ladi bu mana, mana shunday bo'ladi. Buni narxi 200 ming so'm. Buni ko'pchilik qidirib yurganlar bor. Mana shunday bo'ladi, mana shunday bo'ladi. Ana tag qismidan ipi bo'ladi. Mana shunday telpaklarimiz bor. Endi buni har kim har xil tilda ayt nima qilinadi, so'zlaydi, kimdir tankiy shapka deydi, kimdir oddiy telpak deydi. Bu boshni himoya qilish uchun bu juda zo'r narsa. Buni qidirib yurgan aka-ukalarimiz, polvonlar juda ko'p kishi murojaat qilishadi. Shuning uchun bizda bor 200 ming so'm, yana telefon qilib murojaat qilsalar, kelishtirib chiroyli qilib beramiz. Aytgan zakazni yasab beramiz. Ha, zakazga har xil qilib yasab beramiz. Bizda endi jugandan boshlasak, bizda mana juganimiz. Kumush jugan. Tangachali mana kumush jugan originali. Temiri sariq zo'ridan. Bu juganimizning narxi 850 ming so'm. Yana kelishtirib beriladi. 850 ming so'm mana shu juganimiz, kumush jugan. Biz Adelni ham juganni o'zini sotaveramiz. Bizda kumush kampliklarimiz ham bor. Keyin kumush juganni lentalisi bor mana. Bu juganimiz 700 ming so'm. Mana lentali 700 ming so'm, buni ham kelishtirib beriladi. Juganimiz 700 ming so'm. Bizda keyin mana qazoq, qirg'iz juganlari ham bor mana. Mana shunday turadi mana, mana shunday juganimiz mana shunday turadi. Bu juganimizning narxi 400 ming so'm kelishtirib beriladi. Mana juganimiz kelishtirib beriladi. Bu juganimizni ham kelishtirib beramiz. Bizda keyin mana bunday ot nuqtalarimiz bor. Ot nuqta zakaz qabul qilamiz. 35 ming so'mdan 150 ming so'mgacha bizda ot nuqtalar bor. Mana bu nuqtamiz 65 ming. Bundan da zo'rlari ham bor bizda. Murvatini qalin qilib chiqarib beraveramiz. Endi boshlanishiga yana qamchinlardan tushuntirib beraman. Qamchinlar mana bu qamchin 85 ming. Udobni nima qilib, uloqqa chidamli, baquvvat qilib buni o'zim yasaganman. Mana bu qamchinlarimiz esa 65 ming, 45 ming. Qamchinlar mana har xil. Bular arzonroq. Bular 85 ming kelishtirib beriladi. Bizda har xil anjomlarimiz bor. Kelishtirib beriladi. Otning tuyog'iga mana unday tuyoq nimalarimiz bor. Ko'rsatib o'taman mana. Otning tuyog'iga 4 ta mana charmdan ishlangan 85 ming, 65 ming har xillari bor buni. Katta kichik razmerlari ham bor. Kelishtirib chiqarib beraveramiz. Bizda keyin egarga chixol bor. Egarga chixolimiz mana bunday kiygizilib qo'yiladigan chixol deyiladi bu. Buni narxi 85 ming. Kelishtirib chiroyli qilib chiqarib beramiz. Buni narxi 85 ming egarga kiygizilib qo'yiladi. Bizda mana bunday yostiqchalar bor. To'qimni yostiqchasi qalinda ishlangan kiygiz. Mana tag qismi kiygiz, kiygizini ikki qavat qilib o'zimiz qo'lda tikkanmiz buni. Buni narxi 120 ming, to'qimni yostiqchani o'zini narxi 120 ming. Buni 80 milligi ham bor. Yostiqchani 80 milligi ham bor. Kelishtirib chiroyli qilib chiqarib beraveramiz. Bizda mana ayillardan boshlasak, ayillarni har xillari bor bizda mana ko'rib turganingizdek. Sariq, qora,
puştan mana jun ayillar, har xil ayillardan bor mana charmlik ayillarimiz ham bor. Kamplik, mana shunday ayillarimiz. Endi obshiy narxini aytadigan bo'lsam 75 mingdan 150 ming so'mgacha bizda ayil bor. Puştan boshlab bor, kamplik chiroyli qilib chiqarib beraveramiz. Bizda mana qizil ayilimiz ham bor. Mana 10 santimetrli qizil ayil. Bularni narxi o'zi 130 ming. 10 santimetrli enli ayillardan mana qizil rangda chiroyli tak qismi yumshoq kelishtirib chiqarib beraveramiz. Bizda keyin yopinchiqlar. Yopinchiqlarimiz 250 ming so'mdan boshlab 550 ming so'mgacha yopinchiq bor. Mana bu brezentlisi 250 ming. Bittasini olib ko'rsating shunday bir reklama uchun. Bittasi bo'lsa mana hozir. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ismlari Sayfulla bo'ladi. Ukamizdi. Telefon qilib quloq YouTube kanalda oldik desalaringiz. Mana bu yopinchig'imiz o'zi 350 ming so'm. Sifati zo'r. Bunaqa yopinchiq yo'q, o'zimiz yasaymiz buni. Zakaz ham qabul qilamiz. Qalin qilib yasab berish ham o'zimizning qo'limizda. Bu yopinchig'imiz 350 ming so'm. Shu yopinchiqni kallasi bilan bo'lsa, shapkasi bilan 550 ming so'm bo'ladi. Shapkasi bilan. 5 shapka 350 ming kelishtirib beriladi. Yopinchiqlar har xil 200 ming so'mgacha yopinchiq bor bizda. Endi hozir ko'rinishi uchun mana qora rangda, qizil rangda yopinchiqlarimiz bor.